Talabalik eng ajoyib betakror davrdir. Yoshlik, ilm, izlanish, intilish, yuksalish barcha-barchasi talaba yigit qizlarda mujassam. Mana 3 oylik ta'tildan so'ng oliygohlarimizda yana jo'shqin hayot qaynamoqda. Eng unutilmas lahzalar esa aynan talabaning ilk bor oliygoh ostonasidan xatlab, tanishtiruv lahzalariga oshno bo'lgan kuni bo'lsa kerak. 11-sentyabr kuni o'ziga xos yo'nalish va ta'lim tizimiga ega bo'lgan Xalqaro qishloq xo'jaligi universitetida joriy yilda qabul qilingan talabalar uchun o'quv yilining boshlanishi va tanishuv haftaligiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Talabalik oltin davrining ilk kunida tashkil etilgan ushbu uchrashuvda Xalqaro qishloq xo'jaligi universiteti rektori Munira Aminova ham o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Bu yil juda ko'p abituriyentlar topshirishgan. Ularning ichidan 160 tasini saralab olganmiz. Bu faqat ingliz tili yo'nalishiga. Bundan tashqari bu yil biz magistratura yo'nalishini ochdik. Magistratura yo'nalishiga ham 50 dan oshiq abituriyentni topshirishgan. Ularning ichidan 20 taga yaqin abituriyentlarni saralab olganmiz. Bundan tashqari talabalarimiz ham bor. 2-3 ta talabalar xorijdan kelishi mo'ljallanmoqda. Xorijiy talabalarimiz asosan Xitoy va Pokistondan kelishyapti. Ushbu oliygohning eng katta yutuqlaridan biri bu yerda dunyoning eng rivojlangan davlatlarining professor o'qituvchilari talabalarga dars berishadi. O'z tajribalari bilan o'rtoqlashishadi. Darslar ingliz tilida olib boriladi va professorlarning aksariyati xorijlik mutaxassislardir. Talabalar o'qish davomida egallagan bilimlarni xorijiy ilmiy tadqiqot institutlari bilan hamkorlikda amaliyot o'tash imkoniyatiga ham ega bo'lishadi. Bu yildan ish boshlagan kanadalik professor Ilham Yildiz ham talabalarga sohani chuqurroq o'rgatish va shu orqali mamlakatimiz qishloq xo'jaligining rivojiga o'z munosib hissasini qo'shish niyatida. I'm coming from Canada. I arrived in Tashkent about Men Kanadadan keldim. Atrof muhitni boshqarish tizimlari muhandisiman hamda mexanik darajaga egaman. Haqiqatan ham Xalqaro qishloq xo'jaligi universiteti xalqaro standartlarga javob beradigan oliygoh va bu yerga taklif etilganimdan juda xursand bo'ldim. Men faoliyatim davomida turli davlatlarda, jumladan Turkiya, Amerika va Kanada universitetlarida ishladim. Mening kompaniyam butun dunyo bo'ylab issiqxonalar uchun tizimlarni loyihalashga ixtisoslashgan. O'zbekistonga xususan oliygohga tashrif buyurganimda rektor Munira Aminova meni ochiq ko'ngillik bilan kutib oldi. Rostini aytaman, bu yerga kelganimdan ishlayotganimdan juda xursandman. Mana bugun biz universitetda tanishtiruv haftasini boshladik va men qabul qilingan talabalarimiz bilan samimiy suhbatlashish imkoniyatiga ega bo'ldim. Ular juda do'stona, g'ayratli va o'qishga tayyor. Biz kuchlarimizni birlashtirib, qishloq xo'jaligida eng muhim natijalarni, eng yuksak yutuqlarni qo'lga kiritamiz. Ushbu tadbirda nafaqat birinchi bosqichga qabul qilingan talabalar munosib kutib olindi, balki ularga o'rnak bo'lishi uchun ikkinchi bosqichda a'lo baholarga o'qib, namunali xulqi bilan boshqa talabalarga ham o'rnak bo'lgan 2 nafar talabaga maqtov yorlig'i hamda esdalik sovg'alari topshirildi. Men o'quv yil davomida hamma fanlardan yaxshi baho olib o'tdim va meni namuna deb bilib, shu sertifikat bilan meni taqdirlashdi. Bu juda ham meni ruhlantirdi. Mashi yil ham kuchli harakat qilmoqchiman. Oldingi yil davomida professorlardan, boshqa o'qituvchilardan, tutorlarimizdan ko'p narsani o'rgandik. Aynan professorlarimiz xorijdan kelgan va ulardan nafaqat bilim sohamizni bilimi, balki ularni madaniyatini ham o'rgandik. Talabalar o'qish davomida egallagan bilimlarni xorijiy ilmiy tadqiqot institutlari bilan hamkorlikda amaliyot o'tash imkoniyatiga ham ega bo'lishadi. Bugun birinchi kunimiz. Kirishimizdan biz guruhlarga bo'lishdi va menga birdaniga directions, ya'ni yo'nalishlar ko'rsatishdi. Men bundan juda ham xursandman. Mening yo'nalishim xalqaro iqtisodiyot. Men 1-2 kursimizni o'zimizda, shu Toshkentda o'qimoqchiman va qolgan kurslarni chet elda o'qib kelib, shu sohani rivojlantirmoqchiman. Shu sohaga o'zimni hissamni qo'shmoqchiman. O'ylaymanki, shu o'zimizda va u yerdagi olgan bilimlarimni bu yerda Toshkentda yaxshi ishlatib olaman deb umid qilaman.